Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We make these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still. Bu ikisi çögü yalan benim ben Apa yezne içinizi kıstırmayın gen onu. Bu ikisi var şurada bize hem arkaya alıp çıkadı. Bu ikisi alıp çıkan yerde bize hem var. Onun için arkaya mola ver apa yezne hoş mu? Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know, no. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. It's the only thing we take with us when we die. Keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts were never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me. I won't ever let you go. Wait for me to come home. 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 And you can fit me inside the necklace you got when you were 16, next to your heartbeat where I should be. Keep it deep within your soul. And if you hurt me, well that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me. I won't ever let you go. When I'm away, I will remember how you kissed me under the lamppost back on 6th Street, hearing you whisper through the phone. You're at the top of the mountain. Wait for me to come home. Hayda, bir dənə yaşlara qoşuldu, qoşa qarışsın, baxtlı, taxtlı, oğlumlu, qızlı olsun. Ana oğullardan Kazanla, Hoca Xıdır bulanlar nəzərini salsın. Demə, Kazanları açıq toyları nəsib olsa da başlar, nəsib olsa sağ aman ağzı bitməş toyları ötürəli. Amin. Amin. Mənə nə olsun? Nə gəlib mənə? Amin. Baxtlı olsun yaşlar. Baxtlı olsun yaşlar. Dayı ne? Şimdi bunu yamayla. Kazanımıza bereket versin. Azizlarimiz, hurmatli mehmonlar, davra tomoshamizga qatnashuvchilari, musofirda yurgan aziz Turkmanistonlar, sizlar bilan davrada diydor ko'rishganlarimizga xursandmiz. Yig'ilishgan kechamizning shahzodasini, davramizning malikasini karnay shov guruhining muzikasi bilan, kelin kuyovni qarsoqlar bilan davraga kutamiz. Chiroylatib qarsoq chaling arziydi. Qani yigit kuyov bolaga iltimos qilsak, sevgan yorining 100 pardasini ko'tarib qo'ysa, mazza bilmazdan bir chavak chalib qo'ysak. Degan ekan, shakara sizlar uchun vals. Белый танец, молодые. diydor kutganlaringizga rahmat. Avvalambor assalomu alaykum to'y kechamizning qatnashchilari, kattalar, kichiklar. Hurmatli otaxonlarimiz, opa-beka, singillarimiz, onajonlar, musofirda yurgan aziz do'stlar, bugun sizlar bilan davrada diydor ko'rishganimizga xursandmiz. Aramızda sevgili sahip Türk misafirlerimiz var. İyi akşamlar, düğünümüze hoş geldiniz diyoruz. Bugun yig'ilishga kechamizning asosiy sababchilari ikkala yosh. Birov-birovlarni sevdim degan so'zlar eshittirgan, Leyla Majnun dunyosida yashaganlar. Aqshomimizning shahzodasi kuyovbola Begashjonning buni umrlik saylagan malikasi Shakar ukamizning to'y kechasiga xush keldingizlar, safo keldingiz aziz do'stlarimiz. Ko'ngilingizga o'tgan ikkala yoshning to'y kechasi Turkiya davlatining Istanbul shahrining eng bir go'zal düğün salonlarining biri Albatros düğün salonida bugun ikkala yosh to'y kechasini bellab turibdi. Menga barchalarimiz ham mehmon muxlis bo'lib turibmiz aziz do'stlar. Yana bir bora bu to'y kechaga xush keldingiz deymiz aziz do'stlarimiz. Bu davra tomoshamizda ko'nglimizga yetgan ikkala yoshni o'z nomimizdan, gelen mehmonlarimiz nomidan, san'atkorlar nomidan ikkala yoshni pakiza yuragimizdan tabriklab, shugungi to'y kechamizni davom etamiz degan umiddamiz. Hammadan avval xursand bo'lgan farzandlarning bo'ylarini, farzandlarning to'ylarini tutib o'tirganlari. Avvaldan kelinlaringiz muborak bo'lsin deb Umrzo og'amizga, Nezira opama iloyim kelinlaring qadami muborak bo'lsin, kelin oyog'i tushsin, o'zining qizidek xizmati berib qolsin. Davramizda ham onasi bo'lib, ham otasi bo'lgan azizimiz. Davramizda Shakar ukamning onajoni Shahzoda opama kuyovlari muborak bo'lsin deb aziz do'stlar bu to'yni davom etamiz. Ko'ngillaringizga yetgan ikkala yoshning to'y kechasini ochiq deb e'lon etmayimiz kerak. Hurmat bilan to'y dasturxonining boshidan ko'zgamga uzr so'rab, kuyov bolamizning doyijoni Achildurdi doyimizni muzikalar bilan davraga chaqiramiz. Shu davraga xush kelibsiz, bilan davrada diydor ko'rishganimga xursandman. Tutilib o'tirgan to'ylar sizga, atrof yashovchilardan muborak bo'lsin. Marhamat. Rahmat, sog' bo'ling. Qadrli musofirda yurgan qarindoshlar, xudolar, aka ukalar, opa singillar, xush kelibsizlar. Mana fursatdan foydalanib mana eganchimiz Beganjik, onun bugundan boshlab ömürlük yan yo'ldoshi bo'lgan Shakar gelinimizin baxt va nikoh to'ylarini chin qalbimdan, öz adımdan, başkalarının adından, qolaversa mama buvasının adından, el atalarının adından kutluyorum. Kutlamak bilan bunlara berk can sağlık, işinde ve durmuşunda üstünlük, oğul kızlarının köp olmağını büyük bir bardan soruyorum. Bundan sonra fırsattan faydalanıp bu bizim aramızdan vaqtli giden yana Buamrat becharanın, Jora buvanın, Zerxon babanın adına hemmemizden xahiş edemem bir minut yerimizden durup bir dımışlık etseniz. Yerinizden durup bir minut xahiş edemem bir dımışlık etseniz aramızdan gidenler hatırasına. Rahmat, sağ olun. Mana to'yimiz ham ochiq, ardizlarimizdan ham mana Oshiq Oydin pirlar qo'llasin Xudoyim, nima bu stollarda bor noz ne'matlardan olib yeyishtirib, ichishtirib, hammamiz shu to'ylar nasib bo'lsa sog'-omon og'zi birlikda o'tirmoqqa berib buyuk bir bardan sonra. Rahmat sizlarga, sog' olun tamom. Il seven xalqimizin bir izzete boy bo'lgan hurmatli kuyovbolamizning doyijoni Achildurdi doyimiza birgina zo'ra deb chapak chalib ko'ringlar arziydi. Şurada Shakar ukamizdan, bu ağaylardan ham bir ko'p iltimos tushdi. Ota onamizni boriga shukr qilamiz. Otam davlatim bo'lsa, onam jannatim bo'ladi. Shu dunyosini cholishib giden shu otam ruhuna bir Qo'shiq aytib berasizlarmi? Otamni izladim, otamni o'zladim degani uchun shu Bomrad akam ruh arvoyini shotadi. Shu davramda yana bir aytishim kerak. Shakar ukam, shu otama bermagan yoshlar ham Alloh sizga bersin. Iloyim o'g'il qizingiz ko'p bo'lsin, farzandlaringizni bo'ylarini, to'ylarini tutmoq Xudo nasib etsin. Bo'ylarimga niyat qilib, to'ylarimni ko'ra olmagan otam bor. Do'stlarına o'xshab navirali bo'la olmagan otam bor. Qani endi 60, 70, 80 yoshga kirsatdingiz ota, taqdir ekan 50 yoshga kira olmagan otam bor. O'zlasam ko'zlarim doladi yosha, oydinglar, boshim uring qaysi bir dosha. Ajal qaramaydi ekan katta kichik yosha. Diydorini go'yolmagan otam bor. Go'rlaringizga boshim qo'ysam o'yanasizmi axir otajon? Yuragining sirlarini poylashasizmi axir otajon? To'y qildim, dushmanim keldi. Yaxshi ko'ran ko'rmaganlarim ham keldi. Otajonim demadingiz. Yağmur yağar yağar qor. Qarlar ostida bir mozor, mozorlarning birovda mana bachora otam bor. Keling azizlarimiz, oramizdan ketgan farzand zurriyatlarning yuragida yashab yurgan shu akamiz, shu Bomurodjon akamning ruh arvolari shod bo'lsin. Shu bugun Shakar ukamizni, shu Mayan ukamning to'yini ko'ran bo'lsak, shu 9 oyda 9 kun ana ilarroq shularni eshikka beshikka kelmak Xudo har bir musulmonimizga Allohdan nasib qilsin. Ukalar, sizlarni tabriklayman. Doimo sizlarni yaxshi kuningizda tabassum kelmak nasib qilsin. O'tirishga rizo qilamiz. O'tirib qoling. Sizlarning baxtingizni istaganlar bugun zalda qarsoq chaladi, qarang. Hurmatli do'stlar, aziz musofirda yurgan Turkmanistonlarimiz, to'y tomoshamiz davom etmasidan öncəsində bugun xalqımın, yurtumun xizmatida yurganlar, o'z ishini egalari, professional, kameraman, fotograf yigitlarimiz, Erkin Media Production bugun sizlarga xizmat qiladi aziz do'stlarimiz. Sizlar uchun bir fotolar chekib qo'yadilar, kamerada bir yodgorlik chekib qo'yadilar. Bularga rahmat eshittiramiz. Karnay Show karnachi yigitlarimizga ham bir million rahmat eshittirasim keladi. Kasbikaringizdan kamol ko'ringlar. Ellari rulda, ko'zlari yo'lda, Istanbulning trafikida aylanib yurganlar. Xalqimin, yurtimin xizmatida yurgan, jalil mashina arabalarni kullanib yurgan yigitlarimiz, yana bugun Azizbek, Arzubek akalarimizga ham rahmat eshittiraman. Kasbikaringizdan kamol ko'ringlar. Oshlarni pishiran oshpazlarimizga, bu ne'matlarni to'ylagan og'aynilarga, qolaversa bugun to'yi sozi bilan, so'zi bilan tabriklamaya kelgan xalqımın, yurtumun yıldız sanatkarı desak yanlış bo'lmaydi. Ancha yillar Turkmanistonimizning to'ylarini aydın sozi bilan cho'g' düşüren yıldız sanatkar o'zina munosib ekan sazandalari bilan Mansurbek Saparov bugun to'y kechani davom etadi. Hammangizdan deyish. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar, to'ylar muborak bo'lsin. Kelin-kuyovimiz baxtli bo'linglar. Qo'shiqlar bilan qo'shiq qarasizlar. Nasib bo'lsa kelasizlarga farzand to'ylarda o'tirish nasib etsin. Marhamat, qo'ldan kelgancha davom ettiramiz qo'shiqlar bilan. Shu to'yimizning boshida shu otalarimiz uchun davom ettiramiz. Qani ketdik. Armonlarga boshim yig'laymiz, qilsak to'yu tomosha, endi sizni ko'rmaymiz. Tunda o'g'il qizingiz qo'shilishib yig'laymiz. Dunyo sizga tor bo'lganda, g'am tashvishlar bor bo'lganda, bizlar sizga zor bo'lganda, otajonim yo'qsiz endi. Dunyo sizga tor bo'lganda, g'am tashvishlar bor bo'lganda, bizlar sizga zor bo'lganda, otajonim yo'qsiz endi. Bizlar sizga zor bo'lganda, otajonim yo'qsiz endi. Bizlar sizga zor bo'lganda, otajonim yo'qsiz endi. Davom etamiz. Baxtlimiz, baxtli bo'linglar. Seni hamma hammadan yaxshi ko'rib sevaman. Bilib bilmay ba'zida qalbingga azor beraman. Xasta bo'lib qolsang gap aniqada bo'laman. Kasal bo'lma, iltimos, sensiz nima qilaman? Bizga baxtlar yarashadi, armon emas. O'zga yorlar kulgulari darmon emas. Boshqa birov sendek bo'lolmas. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizim. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizim. Seni hatto o'zgalar o'zimdan ham qizg'onib, ko'rsam deyman seni har kun yuragim yonib. Gohida men o'zim rost so'zlardan ham tonib, kasal bo'lma, iltimos, yig'layman sensiz qolib. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizim. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan Jonim ado bo'laman. Mendan oldin o'lma ishon, o'lib o'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman azizim. Asla bo'lma jonim ado bo'laman. Mendan oldin o'lma ishon, o'lib o'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman azizim. Salomat bo'linglar, hammangizga ko'p rahmat azizlarimiz. To'yli to'shakida ko'rganlaringizga rahmat. Keling Mansurbekka rahmat aytib, maqtamang poyi. Kuyov bolamizni poyga tushib turibdi. Besham ukam tabriklayman. Kuyov bola, o kuyov bola. Bittagina o'rningdan tur uka, tur. Indidan boshlab ertangdan turasan, ertangdan. Yeganlaring qo'y bo'lsin, ko'ranlaring to'y bo'lsin, dushmanlaring bor bo'lsa, ko'rib bilming kul bo'lsin. Mengaring Mercedes, so'nggi model Lexuslar bo'lsin. Qalaversa shu shakar ukam bilan istaganingcha o'g'ling, qizing bo'lsin. Fermada mollaringiz bo'lsin, uyda bollaringiz bo'lsin. Ukam zo'r maqtadimmi? To'ydan so'ng jo'shasan uka. Sen gelin bilan o'tiraver, turaver, to'ydagilar bugun chapak chamaydi. Bular azartda bular, azartda. Свисток ham chamaydi bular, свисток. Salomat bo'linglar. Молодые, я вас поздравляю, я вам желаю кавказского долголетия, цыганского веселья, туркменского многодетия и индийской любви. Живите по-сказки и не болейте. Вы самая красивая, идеальная пара. Поздравляю вас, молодые! O'tirishga ruxsat qilamiz. Charchamasdan o'tiring ukalarim, sizlarga million-million rahmat. Aziz do'stlarimiz, to'y tomoshamizni davom etmasdan bir ozginalik, kichkinalik savolim bor. Dunyoda bol shirin, boldan ham bu yana quda olmish, bu yana kelin olmish. Qudalara boramiz. Bol shirin, boldan ham xotini shirinlar bor ekan-a? Qudalardan so'raymiz, bol shirin, boldan ham duppa to'g'ri aytadi sestra. Bol shirin, boldan ham pul Shirin. Puli to'la xaltada отдых edadi turkmen, Orasiyatda, Yaltada. Когда есть деньги, поезжайте на Ялту. Когда денег нету, смотрите на карту. Tuppa to'g'ri aytasizlar, bol shirin, boldan bola shirin. Bugun davra tomoshamizda farzandlarning to'ylarini, to'ylarini hammadan avval xursand bo'lib o'tirganlar. Faqat bugun davramizda kuyov bolamizdan bosh o'tirgan azizlarimiz, akalarimiz, O'ylako akamizga, Rahiday xolasina gelinlar muborak bo'lsin. Stollarni xatar-xatar qo'ydiran, shu to'ylarda irimonlar so'ydiran, mehmoniga aral suvlar qo'ydiran O'ylako aka, to'ylar muborak bo'lsin. Alloh barakat bersin moli mulkina. Shayton dash atmasin inson boshina. Asal asal so'zlari kelsin doshina. Muhriddin dog'amim, Nadira opa, to'ylar muborak bo'lsin. To'ya boring yaxshi bo'lar, bosh bo'lar. To'ya boring arak şampanası olar. Yev içinglar qarindoshlar, ko'nglingiz ham yaxshi bo'lar. Rustam Tamadaning adından to'ylaringizni kutlayan, go'r o'g'li tek har ishini bitiradi. To'ya bugun Mansurjonni getiren, Mansurbek qo'shiqini ag'ayini qarindoshdan yetiren. Shunda Rahat opama, O'ylako aka, to'ylar muborak bo'lsin. Shu degan ukami, Shakar ukamning og'aynilarini, amma xola tog'alarini, musofirda yurgan jon jigarlar, hammangizga to'ylar muborak bo'lsin. Chapak chalsangiz ham rahmat, chalmasangiz ham. Hammangizga taklif etamiz. Muboraklar bo'lg'ay etgan to'yimiz. Muboraklar bo'lg'ay etgan to'yimiz. Cübeşikli köşkü eyvan joyimiz. Mudofaa izzatda o'tgan umringiz. Mudofaa izzatda o'tgan umringiz. Mana mana to'ylar muborak bo'lg'ay. Şarşamda to'ylar muborak bo'lg'ay. To'ylar muborak bo'lsin. yalli, gullar tirgim keladi, yalli jonim yalli. Olay kirgim keladi, yalli jonim yalli, gullar tirgim keladi, yalli jonim yalli. Gulli bahora qilib, yalli jonim yalli, sizni ko'rasim keldi, yalli jonim yalli. Gulli bahora qilib, yalli jonim yalli, sizni ko'rasim keldi, yalli jonim yalli. Yalli yalli yalli, odam jonim yalli, yalli yalli yalli, shirin zamonim yalli. Yalli yalli yalli, odam jonim yalli, yalli yalli yalli, qaniyinlar. Arangiz buy buy, arangiz buy buy, arangiz buy buy, arangiz buy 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 buy. Пишу, что для нас выбираю. Королева танцпола, виски, кола. Королева танцпола. Ты замеришь мне за собой идешь, потом ты чуть-чуть. Буду ласкать твою снов, как тебе не любит девочка. Танцуешь там словно одна, танцевай в ночи, словно звезды горят без причин. Кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола. Девушка полностью себя, я горько, моя героиня, ты танцуй, он нравится, не я парень, второй на сафари, музыка плавно бьет тебя сзади, нельзя, что не адеквате. Виски, кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола, виски, кола. Королева танцпола, виски, кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола. qara yuzim, elmudam yanımda, yılgınımda gülümde. Qara saçlarım ölüm, baxıt doymuş qara yüzüm, elmudam yanımda, yılgınımda gülümde. Qanıqması. Gülelim, tüydim gülerek gel yanıma, yanıma. Oturtma şirin canıma. Sen beni alır derdi oymadın halim. Tüydim seni gülelim. Sen beni alır derdi oymadın halim. Tüydim seni gülelim, gülelim. Gel seni yanıma, oturtma sen benim canıma. Gülelim, gülelim. Tüydim seni. Hadi. salomat bo'linglar endi. Keling o'rtada qolsalar, nechati qolsin. Damonimizni galimiz yana har davlatning o'zining dab-dasturi bor aziz do'stlarimiz. Keling kuyov taqtiramiz. Damada gelene takıyı alacağım. Damada gelene takıyı alacağım. Takılarımız en büyüklerimiz anne babalarınızdan başlayacak arkadaşlar. Şurada şeker sizi bir genç size biraz böyle saplarınızdan arkanıza bakacaksınız. Arkanıza bakın. Yani kameramanlarımız, fotoğraflarımız, bugün bir yardımcı olanlar. Erkin Media Production bugün sizlar xizmatingizda aziz do'stlarimiz foto chekib qo'yadilar, bu chiroyli odamlar Dasimin albomi. Takı to'ralarimiz, takılarımız, eng büyüklerimiz, anne babalarımızdan başlayacak sevgili Sayın Muzaffer arkadaşlarımız. Shu davramiza hurmat bildirib O'ylaqul akamizni, kuyov bolamiz Begenchaning amakijoni O'ylaqul amaki sizni, xalajoni Gullalajoni Rakitay xalasi, ya'ni Rahat xalamiz. Sizlarni davraga chaqiramiz. Keling, keling azizlarimiz. Yana birda hurmat bildirib, ham onasi, ham otasini yo'qligini bildirmasdan boshliq o'tirgan Muhiddin aka, Nadira opajonlari, sizlarni ham shu davraga taklif etamiz. Kelinglar, keling. Marhamat, hechdan kech yaxshi kelinglar. Muhiddin, Nadira shunda Rahat xala, kuyov bolamiz Rahat xalalar bormi, Rakita xalasi? O'ylaqul amakimiz bormi, O'ylaqul amaki? Keling, keling azizlarimiz, kelinglar, kechdan kech yaxshi, zamon yengmanglar. Vaqtimiz chekli. Время этого вечера очень ограничено. Keling, keling azizlarimiz. Ham onasi, ham otasini yo'qligini bildirmasdan boshqa o'tirganlar. Shuni Nazir opamni Ömürqul akamni yo'qligini bildirmasdan O'ylaqul amaki bormi, O'ylaqul amaki? Rakita xolasi. Keling, keling, keling shef, kelinglar. Mana o'zlaringiz keldingizlar, endi quda tarafi ham chaqiringlar. Quda idёмте сюда. Quda kelavermang. Nega siz ko'p vaqt aylanib yurgandingiz? Ha, böyle. Ya bu quda. Endi azizlar shunda bir dasturimiz bor, büyüklerimiz deymiz. Damadı gelini takıyı alacağız. Takılarımız, büyüklerimiz anne babasından başlayacak. Anne babası yani memleketimizde olduğu için ablaları, teyzeleri, enişteleri, amakileri, amcaları bugün yani devam edecek. Şu takı takmazdan öncesinden şu beçelere baht sorab, taht sorab. Sizlerden gelenlere milyon milyon rahmet aytmayı için bir kutlap koyasınlar. Öz adımlarım, başkalarının adından senin bugün baxt gününüzü yürekten kutlayalım. Canınız sağ, ömrünüz uzak olun. Allah Teala'dan ne isteğiniz olsa hepsi hasıl olsun. Vay, birinciden hamma gelen mehmonlara, eş, kuda, dost yar, hemen rahmet bize bu yaxşı günümüzü paylaşıp oturmuşlar. Yine oğlum, gelinim, ikisine hem baxtlı olsun, qoşa qarısın, oğul kızı köp olsun. İyi yaman üçlükdeki sağlamlı gün olsun, toy olsun. Qoşa qoyasın. Hemmənizlərə bugün şadlıqlı günümüzü paylaşdığınızlar üçün köp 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 rəhmət. Birinciden oğlum Begenç, kızım Şeker. Həmişə yıkılan yerinizlərdə bilet olmaz. Heç qaçan elinizləri bir-birinizlərdən qoyvermədən. Mənim Xudadan diləyim şu. Həmişə Allacanım, Xudaycanım, Xudadan bitta diləyim. Birincisi sağlıq, ikincisi sizlərə baxt. Başqa bir diləyim yox. Şu günəcə el elə gəldinizlərmi? Bundan sonra el gələ olundur. Heç qaçan ikkinin elini bir-birindən qoy vermə. Nə şunday olun. Heç qaçan bir-birinin elini qoy vermə. Baxtlı olun. Xuda baxtınızı versin sizlərə. El elinizden ayırmanglar. Hech qachon. Общем, ikkingiz bir fabrikada ishlaysizlar, xudo xolasa. Baxt so'raganlaringizga rahmat deyishtiramiz. Xudolardan shu kun ham enasi bo'lib, ham otasi bo'lib, bir ko'zda ko'rib, Turkiya davlatida to'y dasturxon yozib o'tirgan ekanlar. Shundan sestra to'ylar muborak bo'lsin. Şekerbeğenç, bahtlı olunlar. En büyük dileğim odur. Güler yüzünüz hiçbir zaman solmasın ülke. İkinizler hem benim ülkemdir. Yanınızdan çıkarmak eşiğim daima açıktır. Halam bilen yeznem yok olsa ya, onların adından, en iyi kadından şu yüzünü kabul edinler. Bahtlı olunlar. Neden en yaman günümüzler şunday olsun. Madira, bir minut bu ukamiz Shakar ukam arada gidib o'tiran, endi uydagi ishlar ham o'zimiz qilib o'tirib yig'ilajak bo'lamiz. Bu asakamiz bilmasa bu ko'la kirvoqqa tushandak bo'ldi, bu chabak chalanglar arziydi. Qani takini boshini sizlardan boshimiz, taka to'ralarimiz bor. Aramızda sevgili sayın misafirlerimiz, size takıya davet ediyorum. Takı şarkılar devam ediyor. Sağdan geleceksiniz, takı takı foto çekip sola çıkacaksınız. Emekiler, sestralar, dolarlar. Gelin gelin azizlerimiz, dostlarları var ekan, ağayları var ekan, kardeşler, kanki, herkes davet ediyorum. Erkin Media Production bugün beraber çalışamız. Prosto Bahtiyar, acelemiz var, rica ederim. Yani sıra sıra getireceksin. Tek tekten gelin ağaylar, tek tekten gelip kıstır kıstırana bu sırada düşüp gidinler. Şurada gelin gelin başlarımızdan da geldik, anne babasından takı takacağız demiştik. Şimdi gelin gelin sizler. Yani rica ederim. Taz oynab gelasizmi? Bir chiroyli muzika bilan kelib qopdilar, taxt taqdi yerda qani. Abi chapak chaminglar bugun mo'shni o'ynasangiz ham chaminglar. Sistoklar ham yiqilib qolgan, sistok ham yo'q. Baxtiyorjon, rica ederim. Gelin gelin kardeşler, adınızı yazdır gidiyorsunuz. Endi hamma xalat dayı, hamsiya soseddanmiz. Hammangiz barobar kelinglar, takı takacaklar, kelinglar. Sevgili sayın misafirlerimiz, hürmetli dostlarımız, Albatros düğün salonumuzun fotoğrafları var. 15 dakikada foto çekecekler, size getirecekler. Rica ederim, tek tekten geleceksiniz, foto çekeceğiz. Şurada beyin çünkü atasının klasdaşları ham bor ekan. Söz bilan qutlayacaklar bor ekan. Sizlar ham kelinglar. Şurada Ömürzoy aka bilan Ömürqul og'amning klasdoshlari bor ekan. Begenching otasining klasdoshlari, kelinglar, keling. Gaplab takı takaman dostlar, keling sizlar ham qatnashinglar. Baxtiyar rejalarim va alinglar takını, sağdan alıp sola çıkarıp fotosunu çekip gönderinglar, rica ederim. Evet. Sizlar takı takı veringlar, şurada Begenching atasının klasdaşları gapli verseler, sizlar takı takı verasiz, davom edamiz. Yani zamanımız çekli olduğu için böyle yapamız. Ömür klasdaş, toylar marak olsun, gelin marak olsun, hemşe şunday, Nezremke, gelin marak olsun, şazda, yol marak olsun. Hemşe şunday toylarda oturmak nasip olsun. Nasip olsa beşik toylarda memlekette oturalım. Salam qadrli toya gelen aziz mehmonlar. Begenç şeker, sizleri şu günkü durmuş həmrah toyunuz ilə qızğın qutlayarım. Sizlere uzak ömür, baxtlı durmuş, çağlarınızın köp olmağını, maşqalarınızı həmişə arzu birlik arzu ediyərim. Ömür klasdaş, Nezirə ülke, sizlere hem toylar marak olsun. Xudaycanım yığmayanlarımız həmişə bundan toylara gitsin. Şahzada ülke sana hem toylar marak olsun. Baxtlı mama size hem nevere toylar marak olsun. Yığmayanlarımız həmişə bundan toylara gitsin. Bize hem şuradaki klasdaşların adından bu yaşları, bugünkü tutyan durmuş hem baxt toyları ile qızğın kutlayarız. Xudaycanım nevere toylarında nasip olsa memlekette ehli klasdaşlar arzu bir olup bile oturmak hemmemize müyesser etsin. Baxtlar, yaşlar baxtlı olun. Bugünkü toyumuzu ehli klasdaşların adından, gelip bilmedik klasdaşların adından hem qızğın kutlayarız. Toyumuz kutlu olsun. Hepinize. Sağ olun, Geleydi atasının klasdaşları sizlar hep takı takmaya çıkıyorlar uzatamız. Takı şarkılar davet edecek. Sevgili sayın misafirlerimiz, herkesi takıya davet ediyorum. Gelin kardeşler. Chakalanib qoldi. Sizlar uchun ayni muzikam ko'p. Taka takacaklarımız. Sevgili sayın mustafirlerim Türkçe konuşacağım. Yani size takıya davet ediyorum. Takı takacaklar, havaylar, katlasınlar. Kameramanlarımız, fotoğraflarımız. Yine rica ederim. Acelemiz var. Bundan sonra Kubalı Begençan'ın klastası Rustam. Saz bilen, söz bilen kutlayacak bu biri var ekan. Şəkərə akalar Arslan. Qalaversa şurada do'st deyaveradi, o'g'li do'sti bo'lsa yaxshi. Xudoyberdi. Bugun oqshomimizni soz bilan, so'z bilan qutlayman deb turibdi. Keling, oshiq deb kelamiz, madadkor bo'lsin. Arslan, Rustam, Xudoyberdi do'stlari. Yana takılarımız bittikten sonra sizler devam edeceksiniz. Production Video Foto Studios'dan şu yigitlardan milyon milyon rahmat eshittiramiz. Akalarimiz var, rica ederim. Beraber çalışalım. Elinize, ayağınıza, yüreğinize sağlık. Teşekkür ederim. Gelin gelin kardeşlerimiz, takılarımız bitecek. İlk sonu desen kıstırasam elmas ayıracağım. Ay молодцы. Молодцы, поздравляю. Давайте капсулу. Gelin gelin azizlerimiz, takılarımız sonuna gelip kaldı, katnaşırlar. Doğanın dostu bolsa yaxshi, shunda klassdoshlar bor ekan, boybechalar. Rustam, Adashım gel sen hem gel gel. Klasdaşlarım adından, klasdaşlarım adından muzikalli padarkası bana gel. Şurada şeker ülkemizin yekeleri Arslan. Seni hem sahneye teklif edemiz. Najib. Rahmat, rahmat, salomat bo'linglar. Takı bitti. Takı törenlerimiz bitti. Takı törenlerimiz biten ekan. Молодцы, qatnashgan shifokorlar bor bo'lsa, sizlar ham kelib qatnashib oldingiz avvallar. Merkezda ettik. Endi şurada klassdaşlar bor ekan, begachang. Rahmat. Молодцы. Begen şeker. Akşamımız davom etadi. Nazira bitta suratga tushib qo'yinglar, semya uchun bitta suratga tushinglar. Bundan keyin takımımızı bitirib aydım sazda o'tamiz. Молодцы. Endi şurada tamam, kameramanlar, fotoğraflar. Necha bitdimi? Erkin Media Production. Milyon milyon teşekkür ederiz. Begenç. Begenç. Endi ular ikkisi asal olmalasida ikkisi asal qo'yib taqlarni bitgan ekan. Klassdoshlaring bor ekan. Klassdoshlaring bugun Rustam. Спасибо. Klassdaşlarım Rustam bugün sözü bilen, sazı bilen sizleri pazar edecekler. Kalıverse şurada şeker ülkemizin ekeleri Arslan. Bugün yine pazar etsin aydınları var. Bundan aval, bundan öncesinde yine bir açım gerek. Sizlerin toylarınızı, bayramlarınızı, tebessümünüzü kutlamak için Xudoyberdi dostum var ekan. Yani bloger. TikTokerlar, TikTokerlar, блогеры, все его знают. Всегда играет на гитаре и поет для всех тиктокеров, блогеров. И adashmasam Türkiye'ye gelenden beri 95% hammasi bloger bo'ldi. TikTokerchi bo'ldi. Tapan tupanın telefonuna gider robot kaldı. Bugün sıra sıradan rica ederim devam edecekler. Şu adashmasam birinci gapini aytinglar Rustam. Birinci bir gapini ayting, so'ng aydın aydasizlar. Assalomu alaykum uzaktan ve yakından gelen qo'hum qardoshlar. Yine bugün dostumuz, klassdaşımız Beganciyev yengemizin baxt to'ylari. Çin yüreğimizden kutlumiz. Ördeki klassdaşların, Türkmenistan'dan klassdaşların adından baxtli olinglar, yomon güne yüzünüzə düşməsin. Avvalambor assalomu alaykum uzaktan yakından gelen aziz mehmonlar, dostlar, qarindoshlar. Yine bugün şeker ülkem hem de baxt to'yida o'tirgan yoshlarimiz baxtli bo'lsin, qo'shilib qo'sha. Yine nasip olsa bugün katta to'ylarda o'tirgan bo'lsak, bu hech keyin shu bilan beshik to'ylarni hammamiz birgalikda o'tirmak nasip etsin. Qarindoshlarim adından bir ikkita aydınlarımız bo'ladi hozir. Baxtli bo'linglar. Begaç, dostum, baxtli bo'l. Eng yomon kuningizlar shundoq bo'lsin. Dışarıdan görürüm ama baktığınızda beğenip hayran kalsınlar. Bahtlı ol ustu. Tamam mı? Bu bahtlı olmaz senin elinden ustu. Tamam mı? Bahtlı ol. Sağ ol ustu. Gel, bahtlı ol. Yox, bala, sənin önündə bundan son vaxtında Salomat bo'linglar, rahmat. Красавчик. Endi shunda Beka, Shakara, вот сегодня blogerlarimiz ko'p. Blogerlar bir chapak chalin kelaningiz ma'lum bo'lsin. Blogeri. TikTok'u izlaganlar, TikTokchilar. TikTok'um bomba. Красавчик. Xudoberdi начинает, Рустам зажигает, Арслан продолжает. Поехали! Assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin. Duoim shakar, do'stim dayanch, baxtli bo'linglar. Eng yomon kuningizlar shu mutlaq bo'lsin. Allohjon sizlarga tükenmez baxt bersin. Shu ki obodonligimiz gibi durmuşumuzlar ham xushro'y bo'lsin. Hemişe sizlarga o'zlari yaxshi kunlar keladi. To'y bo'lsin. Yaxshilarimiz baxtli bo'lsin. Hammangizlarga davraya tansa chaqiramiz. Şahi göynek, şahi göynek, şahi göynek şükür şükür ötedi. Şükür kısa şu yerlere yeterdi. Şahi göynek şükür şükür ötedi. Şükür kısa şu yerlere yeterdi. Yar gelme yaxşı göremem desem, şu yarıma yaxşı göremem desem. Yaşında, benim roman başında, gencimler yaşında, özüm neçe yaşında, özüm neçe yaşında, ay bu alan başında, ay bu alan başında. Kirli kirlerin ağına, yarın kirli kirlerin ağına. Sizden param kırıp kırgılarsan, ölürsen mekirlerin ağına, yalnızsan mekirlerin ağına. Bergen bergen, derdim dermanısın bergen. Oyna oyna, Alagöz canıyla, oyna oyna, Karagöz boyuyla, oyna oyna, Alagöz canıyla, oyna oyna, Karagöz boyuyla. boyini ko'rganda aqlim nishona bo'ldi, ana ordona bo'ldi, dona yagona bo'ldi. Yol bo'yini ko'rganda aqlim nishona bo'ldi, ana ordona bo'ldi, dona yagona bo'ldi. Yol bo'yini ko'rganda aqlim nishona bo'ldi, ana ordona bo'ldi, dona yagona bo'ldi. Yol bo'yini ko'rganda aqlim nishona bo'ldi. Asal sunmadim, shakar sunmadim, shuncha qizlar ichida yaynab sunmadim. Asal sunmadim, shakar sunmadim, shuncha qizlar ichida yaynab sunmadim. Ay kifu, ay chikla, ay kifu, ay chikla, ay kifu, ay chikla, ay hadi. Красновый спит, играет, и как всегда особый бит в ушах сама. Народ танцует карен, продакшн зажигает, быстро двигай тело и повторяй за мной. Делай джаны, джаны, опа, опа. Просто двигай телом, опа, опа. Делай джаны, джаны, опа, опа. Просто двигай телом, опа, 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 опа. Тут девчонки словно мёд, приезжайте круглый год, круглый год. Тут встречает нас тепло, жирный местный хулиган, Алихан. Там современно вновь играет, повторяет. Джаны, джан, джаны, джаны, джан. Чувствую я набегаю мощный ураган. Делай джаны, джаны, опа, опа. Просто двигай телом, опа, опа. Делай джаны, джаны, опа, опа. Просто двигай телом, опа, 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 опа. Море опять не снится сон, будь со мною в унисон, в унисон. В эти жаркий светлый день ты танцуешь для меня, девушка моя. Танцами на вновь играем, повторяет. Джаны, джан, джаны, джаны, джан. Чувствую я набегаю мощный ураган. Делай джаны, джаны, опа, опа. Просто двигай телом, опа, опа. Делай джаны, джаны, опа, опа. Просто двигай телом, опа, опа. Быстро двигай телом и повторяй за мной. Делай джаны, джаны, опа, опа. Просто двигай телом, опа, опа. Делай джаны, джаны, опа, опа. Просто двигай телом, опа, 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 опа. Ay, молодцы, xormanglar. Xormang azizimiz, xormanglar, молодцы. Sesimiz ham qirilib qolgan, yetmaydi bu kattalar egasiga. Shunda 4 kasamizdan muzikani saqlanmali bo'lib qoldi. Salom bo'linglar, rahmat. Yo'q, lezginka ham bo'ladi, jonim ukam, to'y qutqarmadi, 11gacha davom etamiz, yoramiz buni. Xudo xolasa. Bir pasta bor ekan, original. Olim Karvan ustozimiz, xalifamiz, muallimimiz Turkiya davlatida, Turkiya Respublikasida shu Turkmanistonning yemaklarini, tatlisini o'zlaganlar uchun tayinlagan shakarligi bor ekan. Кондитерский Olim Karvan специально для молодых приготовил сладостный торт. Asallik shakarlik torti. Shugun Begench shakar ekan. Sizlarni davraga taklif etamiz. Xalifamiz ustozimiz Olim Karvanning кондитерскийdan kelgan. Sizlar uchun tayyorlagan многоэтажный сливочный tort sizlar uchun. O'ziga cholib, sizlarni davraga kutamiz aziz do'stlar. Yola çıkan, kaçı kaçı kaçı. Ana kana. Gençlerimize Muhittin Madina. Rahat qala, o'ylab qo'ygan. O'ylab qo'yganimizni rahmat. Rakitay xalasi. Sizlar. şurada. Muhitdin, Muhitdin. Sizni ham suygan bilan shu kelin kuyovga nozodaman. Mesi mesi to'rt kasasizlar. Shu to'rni suchi bo'lishadi. Siz ham yoshlar yana var. Shu to'rni suchi bo'lishadi, mashqalangiz suchi bo'lsin. To'rdan açılan güller yana mashqalangiz açılıb dursun. Söyüb sevgiyle yaşayın yaşlar. To'y kutlayız. Albatros düğün salon sahipleri için çok teşekkür ederim. Söyüb sevgiyle yaşayın yaşlar, kutlayın. Ay, молодцы. Biraz ses boşaldı. Biraz. Ses gider шуршат. Бокалы шампанское. Я очаровать улыбки не покидать молодых. Поздравляю, молодые. Ikkala yoshga şampan ichmaga yordam beringlar. Albatros düğün salon sahiplerinden çok teşekkür ediyorum. Самый красивый, самый идеальный свадебный салон. Это Альбатрос, дорогие друзья. Браво! Birinci şeker sizi to'yashimizni kutlayın. Arakalanmacak, yağ-yağlı padar, kavurma şampanyanı şadiyan, karidesi pivo ile pirza bulup, sevginizde yaşan yaşlar kutlayız. Bravo! Счастья вам, молодые! Много-много лет жизни! На счет три! На счет три, друзья! Счастье! Счастье, любви, океан. Браво! Неужели всем сладко? Зал, все вместе хором крикнем! Вас! Albatta düğün salonu sahiplerine rica ederim pastasını alalım. Şurada yine bir bora açışım gerek. Ve azizler qatnashib. Нам не ется и не пьется, и не поется, и не смеется. Туркменистанцы всего лишь остается. Все вместе хором крикнуть как? Браво, горько. Молодцы. Seni eshitmayaptilar. Все вместе хором. Ay, молодцы, красавчик. Красавчик, Begir. Ukam, sizlarni Shekara Begir. Shunda Bravo. Bravo. Молодые. Sizlar biraz o'rta olib. O'zini Begich Shakar ukamiz uchun chiyan gullari bor ekan. Chichaklari bor ekan. Damadimiz gelin uchun yedik chichaklari bor. Evlenecekler gençler. Evlenecekler gençler, herkesi davet ediyorum. Сегодня жених на невеста собрал букеты прекрасных роз. Лети букет невесты и найди свое новое место. Девушки, вы готовы? Evlenecekler, evlenecekler, evlenecekler. На счет три. Ладно, бегай sanasın. Бега, ты считаешь. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, Teşekkürler bu şansı bana sunduğu için. Başkan. Buna eşlik ettiği için herkese teşekkürler. Başkan bir resim alalım. Lütfen. Seni de düğünde böyle çalışma Allah nasip kılsın ya. Şimdi koşamaz. Vals. Köpleriniz yanınız bilen, kalanınız göz kıpışanlarınız bilen. Bir tanec. Hepinizi davet ediyorum. Devrene gelmen açın var. Buna göre TikTokçularımız rica ederim. Habire bağlan edenler için. Ayaklarım. Путешествие. Kısmetime kavuşmak için çok savaştım, çok değiştim, yanımda demiştim. Hem bugünü gözlerim sana göre sevmedim ki senden önce seni tanıdım. Dillere gelince uyandı hislerim, ince ince yaşadım sana göre, sevdim sana göre. Şurada gelinigi o muğalım var ekan, Ahmet muğalım. Ustozimizning jigari Şu Ahmet muğallim Begeş Şeker ukam sizlarni поздравить etacaklar muğallimimiz. Ta'lim bergan ustozlarimiz, xalifa muğallimimiz Ahmetjon. Assalomu Rustam aka, san'atingizga ofarin. Iloyim hamisha xalqning xizmatida bo'lib, xalqning yaxshi niyatlarini olib, tilak duosini olib, Alloh nasib etsin. Mansur aka, san'atingizga ofarin. Hamisha xalqimizning xizmatida bo'lib yurmak Alloh nasib etsin. Avvalambor assalomu alaykum. Shu davramizga yig'ilgan aziz mehmon va mezbonlar, qarindoshlar, evlat, hoş kelibsizlar. Shu to'y davramizga. Bu to'y davramizning sohibkorlari yeganimiz Baganchjon, gelinimiz Shakarjon. Ilohim yeganim baxtli bo'l, taxtli bo'l. Alloh baxt nasib etsin senga. Ömür doimi Nazira yangama gelin mübarek olsun. Gelin tushumli bo'lsin. Ukajon, hech qachon yodingdan chiqarma. Boshingga tushganida kulfati tashvish, hatto sevgan yoring ham tashlab ketarmish. Orqangdan banman deb ba'zi bir ablah maraz do'stlaring izingdan tarqatib kulamishmishmish. Sen uchun yig'lagan o'sha xomush, o'sha kampir onang bilan otang bo'larmish. Baxting topganida sevinib kulgan, omading topganda sevinib qolgan. Sen uchun o'shagan xomushi kulgan o'sha kampir onang bilan otang bo'larmish. Negadir ota-onalarimiz botarlar g'am g'ussaga, qarigan chog'lari temir yoga yog'och kosaga. Nega, nega, negaligini so'rishtirib nima qilamiz? O'zimiz vaqti kelsa ona ham ota bo'lamiz. Ota-onamizga qiyin ekanin ular yoshiga yetsak bilamiz dedim. Ukajonim, hamisha baxtli bo'l, taxtli bo'l. Hamisha doimim, yangaming orzuni ushlagan insonlardan ol. Ana bugun to'yimizda xizmat qilgan Mansur akamizga ham ming rahmat. Akajonim, san'atingizga ofarin. Rustam aka, hamisha xalqimizning xizmatida bo'lib yurmak Alloh nasib etsin. Yoshlarimizning yaxshi kunlarida xizmat qilmak Alloh nasib etsin. Rustam aka, sizdan bir iltimosim, to'yimizning zaklishli muzikasida san'atni soz bazgar, bir ishqimni noz bazgar, oh nega oz bazgar, ko'nglimni yoz bazgar. Bir oq nigor ko'rindi, oq yuzga xor ko'rindi. Qani kuylab bering Rustam aka, davramizga bir Farab lazgisi kuylaydi. Farab lazgisi bilan shu to'yimizni jamlamamizni ma'qul bo'lsa Rustam aka, sizdan shu to'yimizni Farab lazgisi bilan jamlamamizni sizdan. Rahmat Rustam aka. Mansur aka. Yana Aydın geçti Beyançcan aka, sen Türkiye'ye gelene neçe yıl oldu canım aka? Neçe? Düşünmedim. 7. 7 yıl. Size gelin? 3 yıl. 3 yıl. Maşallah. Şu dönemimizde azizler, bir yetmegen insanımız, ata-onalarimiz. Bu davramizni qancha mehmon bilan bazasak ham oz. Ota-onamiz olmasa bosh. Ota-onalarimiz doimo vaqtimizga sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Qolganlarning Alloh o'z rahmatiga olsin. Rustam aka, gap borar demoqdaman. Xalqning ko'ngli sovutmoqda. Sizning ishlaringizda ustunlik. Allohim hamisha xalqning xizmatida yurmak Alloh nasib etsin. Hamisha san'atingizga ofarin. Mansurjon akamiz, sizlar ham rahmat. San'atingizga ofarin. Rahmat. Şöyle xalqımız, ustozimiz biraz ses açın yiğitler qarsına bo'lsin. Xalqımız ustoz ko'p yiğitlere bilim veren, ta'lim veren Ahmetcan. Sana milyon milyon rahmat eshittiramiz azizlar. Shu yerda endi shu degan ukam, Shakar ukam endi kelajakda siz ota onasiz. Farzandlaringiz ko'p bo'lsin ukajonlarim. Endi kuyov bola senga iltimos, kelinning yuz pardasini yopasan. Yuzi ko'zini o'zing ko'rasan, el ko'rmasin. Karnay surnay chalib o'lang Mavlika. Açıldırdı dayısı var mı açıldırdı? Bismillah bilen başladı, dua bilen uzatma için dua fatiha vermeye bir yaşlımız var mı? Hemen gitsin, gelin gelin. Amin. Amin. Rahmet denmeyin, can sağlık olsun. Yaşlarım boşanlar, boşanlarsın, oğlumuzu kör olsun. Yine yolak olsun, ayağına taş değmesin. Xizmatkarlarım rahmet sağ olsun. Bu aman deyip toy olsun. Şimdi kalanı kömle. Amin. Hürmetli aziz sanatkarlar, rahmat sağ olun. Yatilde şuraya davran toylarında hizmet ediyorsunuz. Allah Teala size gücü kuvveti versin. El-Müreme halkın hizmetinde olun, güler yüzünüz solmasın. Solmasın. Hürmetin belentler için. Sen büyük ol, sebep halkın büyüktür. Türkmenin tesirli bulmak ayıptır. Ruhu cömertler Allah'a sığıptır. Ruhumuz tuğ değil, belette olsun. Yok ben... Kapat. Kapat abi. Tamam. Gençlerin bahtlı olsun. Koca karısınlar, koca bir şeyler. Ömrünü kesmeyin de daha iyi verin şartlar. Gelin gel. Bunun gelin başının zırhları var. Eke şunu, eke yeşil yapsın da eke. Varın, gidin. Ay giden boldu. Var giden.